بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أزل سيزمان برغاليكتا بباريات كان باختيار آيله موزون دجا صحبة navbatdagisini boshlashdan g'oyatda mamnunmiz bizlarni bunday holatga muyassar etgan alloh taoloni o'ziga shukurlarimiz bo'lsin odatda ikki taraf kelishib mahr masalalari boshqa masalalar oxiriga yetgandan so'ng bizni tilimizda nikoh o'qitish degan marosim o'tkazishga harakat qilinadi o'zi aslida nikoh o'qitish deb nomlanishi noto'g'ri hisoblanadi chunki nikohni o'qitilmaydi balki nikoh tugunini tugiladi bog'lanadi bizda nikoh o'qitish deb ommani o'rtasida tarqalib qolishini sababi mazkur marosimda nikohlanish marosimida so'ngida nikoh ishlarini shariatga muvofiq olib borishga mutasaddi bo'lgan vakil bo'lgan ilmli kishi xususan imom domlalarimiz nikoh xutbasini o'qiganidan nikoh o'qish degan istiloh tarqalib qolgan aslida esa nikoh aloqasi bog'lanadi e, ana o'sha marosim nikoh bobida ikki shaxsni bir biri bilan oila qurib halol pok yashashi bobidagi eng asosiy amal hisoblanadi mazkur aqda nikoh marosimi eng asosiy marosim hisoblanib undan oldingicha oldincha bo'ladigan oldida bo'ladigan sovchilik unashtirish quda andachilikni bordi keldilari mazkur marosimga muqaddima bo'ladi undan keyin bo'ladigan to'ymada to'ydan keyin kelin kuyovni bir xonada qolib hayot kechirishlarini boshlardlarimi va boshqalar hammasi mazkur aqdu nikoh deb atalmish marosimni samaralari bo'ladi ana o'sha narsa eng asosiy narsa ekanligi nikoh amaliyotining javhari markazi ekanligini unutmaslik kerak va bu ishga katta e'tibor berish kerak ahamiyatini tushunib yetish kerak va buni albatta yuzaga chiqarishda shariatning hukmlari to'g'ri amalga oshirilishini qattiq kuzatish kerak ming afsuslar bo'lsinki ilmsizlik oqibatida tushunmaslik oqibatida ushbu amaliyotga e'tibor susaygan holatlar bor balki ba'zi bir viloyatlarimizda umuman e'tibor berilmaydigan bid'at xurofat harom harish ishlar sodir bo'lishi ham bor nikoh o'qitsa nikohlansa odamlar sehr qilib qo'yar ekan yoki boshqa bo'lar ekan palon ekan piston ekan deb bu ishni qilmasdan to'y qilib birga yashab ketaveradiganlar ham bor bu juda ham katta musibat hisoblanadi ba'zi bir joylarda esa qizlarni olib qochib ketish bor qizlarni olib qochib ketib u yerda har xil holatlar bo'ladi noshar'iy ishlar bo'ladi keyin undan xabar keladi borib urush janjallar bo'ladi va oxiribatida keyin oila qurishga o'tiladi bu ham mutlaqo to'g'ri kelmaydigan shariatga xilof ish hisoblanadi hammasi shariat ko'rsatmasi bo'yicha halol pok ravishda işte, hech bir shartlarini e, buzmasdan amalga oshirilishi lozim ishlardir bular shuning uchun ota onalar ham oila qurayotgan yosh yigit qizlar ham ana o'sha nikoh marosimini o'tkazishga ot chorlangan ilmli kishilar ham bu ishga katta ahamiyat bilan qarashlari kerak ana o'sha narsani shariatga muvofiq o'tishini ta'minlashlari kerak bilganlarini amalini qilib bilmaganlarini o'rganib bu ishni eng ahamiyatli ish ekanlarini unutmasliklari kerak ana o'sha nikohlanish marosimida nikohlanuvchi shaxslar kelinlik va kuyovlikka nomzod shaxslar bilan birga bir ilmlik odam hozir bo'lishi xususan imom domlalarimiz muhtaram kishilar hozir bo'lishi qadimdan odat bo'lib kelgan lekin shu bilan birga bu yerda guvohlar bo'lishi ham shart guvohlarni eng ozi shar'iy kitoblarda aytilgan bu ikki er kishi yoki bir erkak ikki ayol kishi bo'lishi kerak iloji boricha guvohlar e'tiqodli iymonli taqvoli ibodatli kishilar bo'lishlari jamiyatda yaxshi o'rin tutgan gaplari rostgo'ylik bilan tanilgan keyinchalik guvohliklari hech to'xtamasdan qabul bo'ladigan odamlar bo'lsa yaxshi bo'ladi guvohlar ko'proq bo'lsa yana ham yaxshi bo'ladi guvohsiz nikoh nikoh bo'lmaydi mutlaqo hech kim hayoliga keltirmaslik kerak bundan bir muddat oldin manga bir inson ayol kishi internetda xat yozib aytyapti biz palonchi bilan ollohni guvoh qilib o'zimizni o'zimiz özümüz nikoh qilib oldik shu to'g'rimi degan savolni beryapti bu mutlaqo noto'g'ri bu narsani zinodan farqi yo'q balki ollohni guvoh qildik o'zimiz nikohlanib oldik deyishni o'zi uni ustiga ya'ni ziyoda gunoh hisoblanadi zinoni ustiga shuning uchun bu narsadan nihoyatda ehtiyot bo'lish kerak guvohlarni hozir qilish kerak guvohlar o'sha shariatda ko'rsatilgan adatda va adatda bo'lmasa u ham bo'lmaydi misol uchun bir kishini guvoh qilib nikohlansa u nikoh ham nikoh bo'lmaydi yoki bir erkak bir ayolni guvoh qilib nikohlansa ham bu ham bo'lmaydi shuning uchun bu narsaga juda yaxshi e'tibor berish kerak ana o'sha yerda ana shu majlisda guvohlarni huzurida mahr masalasini kelishib olinsa nihoyatda yaxshi bo'ladi e, ana shu demak avvalda bu masalalarni ko'rib o'tdik mana shu e, mahr to'g'risidagi tushunchani ham yaxshi bilib kelishib olsalar nihoyatda yaxshi bo'ladi guvohlar jamoatchilikni e, vakillari hisoblanadilar o'sha <coughs> o'zlari ishtirok etgan nikoh marosimida kelin kuyov mahrga qanday kelishi kelishdilar mahrni miqdori bo'yicha berish muddati bo'yicha qanchasi hozir beriladi qanchasi keyin beriladi shunga o'xshagan bunga bog'liq masalalarni hammasiga guvoh bo'lishadi va kelin kuyovni o'zaro rozi bo'lib nikoh aqdini tuzganlariga guvoh bo'lishadi keyinchalik Ki kelin kuyov orasida mahr masalasida kelishmovchilik chiqib birlari bir gapni aytib boshqalari boshqacha gap aytib tursalar guvohlar yo'q biz guvoh edik sizlar bizni guvohligimizda falon miqdordagi mahrga va falon vaqtga va yana shunga o'xshagan tegishli narsalarga kelishgansizlar deb eslariga soladilar shuningdek guvohlar jamoatchilikni vakili sifatida kelin kuyovni halol pok shariat hukmi asosida nikohlanganlarini ham bilib chiqib jamiyatga yetkazadilar falonchi fistonchilar shariatga muvofiq halol pok oila qurishdi unga biz guvoh bo'ldik bularning oilasini jamiyatimizga qabul qilsak bo'ladi degan ma'noni aytishadi ba'zi bir o'zini bilmagan odamlar bular begona edi birga nimaga bir uyga kirib chiqishib yuribdi munosabatlarini o'zlaricha qilishyapti degan mish mishlarni tarqatsa ham yo'q bularga unaqa yomon gumonda bo'lmalaring balki bular shariat asosida nikohlanib oila qurishgan er xotin bo'lishgan degan guvohlikni ham berishadi ana endi o'sha yerda haligi nikohlash marosimini boshqarib turgan ilmli kishilarimiz imom domlalarimiz mana shularni to'liq tushuntirib ana o'sha yerda endi ijob va qabul amalga oshiriladi ijob va qabul istilohi bizda rozilik rizolik deb tarjima qilib o'rganib qolingan ya'ni nikohlanayotgan taraflardan birlari nikohga roziligini bildiradi bu odatda bizni odatimizda qiz taraf bo'ladi ikkinchi taraf esa o'sha rozilikni qabul qilganini bildiradi bu kuyov taraf bo'ladi ikki taraf bir birlaridan ijob va qabul talaffuzlarini lafzlarini eshitganlaridan keyin roziliklarini aytganlaridan keyin guvohlar ham buni ko'rib bilib eshitganlaridan keyin ana imom domlalar qisqacha bir xutba o'qiydilar ya'ni nikoh xutbasi deb atalgan bu xutbada odatda alloh taologa hamdu sano rasululloh alayhissalotu vasalomga salovat va durudlar aytiladi qur'oni karimdan e, birorta e, nikoh to'g'risidagi oyatlar o'qiladi keyin duolar qilinadi mana mana shu e, demak vaziyatdan keyin kelin kuyovlar shar'iy e, nuqtai nazardan er xotinga aylanishadi ikkovlari e, endi birgalikda yolg'iz qolib yashashlari er xotinlik munosabatlarini qilishlari joiz e, bo'ladi mana mana shu demak e, narsani yaxshi tushunib yetish kerak yaxshi anglab bilish kerak nikohlanish jarayonining asosiy nuqtasi shu ekanligi markaz shu ekanligi busiz hech narsa bo'lmasligini ochiq oydin bilish va unga ixlos bilan amal qilish kerak bo'ladi odatda bunday paytlarda e, demak yaxshi bir niyatlar qilib duolar ham qilinadi e, o'sha duolarni qabul bo'lishidan umidvorliklar bo'ladi hammasi yaxshilik uchun xayr uchun baraka uchun bo'ladi degan umid bo'ladi biz ham duo qilamiz alloh va taolo yaxshi niyat bilan nikohlanayotgan barcha juftliklarni o'zi baxtiyor oilaning baxtiyor sohiblari bo'lishini nasib etsin barchalari oilalarida yaxshilik bilan o'zaro ehtirom bilan e, bir birlarini e'zozlagan holda yashab borishlari hammalarini ko'ziga quvonch bo'lib yashashlarini alloh taolo o'zi e, yordamchisi bo'lsin ta'minotchisi bo'lsin vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh